Turumuz davom etadi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarda yerlarni noqonuniy sotish bilan bog'liq qonunbuzarliklarga chek qo'yildi. Xususan, bel og'ritmay mummay pul topmoqchi bo'lgan fuqaro marhum onasiga ajratilgan yer maydonining bir qismini 25 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtda ushlangan. Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi Zafarobod tumanidagi fermer xo'jaligi ish boshqaruvchisi yer sotib daromad qilish harakatiga tushadi. Shu maqsadda 44 yoshli ushbu fuqaro tumanning Stalikent shaharchasi hududidagi marhum onasiga ajratilgan 1,5 gektar yerning bo'sh turgan 1 gektarini pullamoqchi bo'ladi. Xaridor ham topiladi. Xususan u yerni Jizzax shahrining O'ratepalik mahallasida istiqomat qiluvchi 2000-yilda tug'ilgan fuqaroga 25 ming AQSh dollariga sotadi. Jizzax viloyati ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi tomonidan o'tkazilgan tadbirda qo'lga olingan. Mazkur qonunbuzarlik yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yer sotuvchisi endilikda mazkur qonunbuzarligi uchun javob berishiga to'g'ri keladi. Yerni noqonuniy sotish bilan bog'liq yana bir qonunbuzarlik fosh etildi. Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan noqonuniy yer savdosi bilan bog'liq qonunbuzarliklarga chek qo'yilmoqda. Zardor tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda ham 52 yoshli tadbirkor qo'lga olindi. Zardor tumani Toshkiskan mahallasida yashovchi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari bo'lgan ushbu shaxs Jizzax shahrining O'ratepalik mahallasida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan fuqaroga tuman hokimining qarori bilan ukasi rahbarligidagi fermer xo'jalikka bog'dorchilik qilish uchun ijaraga berilgan 10 gektar yerni 5 gektarini 190 million so'mga sotib, kelishilgan pullarning 100 million so'mini olgan vaqtida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlangan. Ayni paytda ikkala holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.